Новинка mizni ko'rsatishdan oldin material shunaqa zo'r ekan, o'zimga yoqib qoldi. Sizlarga ham har doim yaxshi narsalarni ilinaman. Tezda xarid qilishga ulgurib olinglar. Eninglarda yo'qdekini, mo'zdekini. Material qaranglar, o'zi videoda shundoq bilinib turibdi. Замок i yechiladi. Ikkita yon tomonida tumchalari bor, razmerlardan bor, ranglardan bor. Bu ko'ylagimizni shunaqa tayyor, o'zini sharf ro'mollari bilan. Hijobsiz ayollarimiz ko'ylagimizni o'zini kiyasizlar. Muslima opa singillarimiz shu sharfini chiroyli qilib o'rab olasizlar. Ko'ylagimizni uch xil rangidan kelgan, xarid qilishga ulgurib olinglar. Videoni kuzatishda davom etinglar. Shiddatan gulbargi xandonimga ayt, ey sabo, holimni borib sarvi xiromonimga ayt, yig'latlarimni shiddatan gulbargi xandon.